Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun 10 may sanasi Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobusimiz posadka jarayoni bo'lmoqda. Bu avtobusimiz прямо yuradi, Toshkentdan Moskvaga yuradi. Keyin aytib o'tamiz akalar, Zuhriddin musofirlar kanalidagi ish so'raganlarga mana hozir bir suhbatini olib o'tamiz bu yerda. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Mana bu opamiz ham Zuhriddin musofirlar kanalidan kelyapsiz, ishga ketyapsiz, xudo xolasa. Qanday hafta o'tiryapti, yaxshimi? Yaxshi. Mana yana kim bor edi Zuhriddin musofirlarga ketayotgan? Qani bir qo'lda ko'tarib olsin. Nima deymiz Zuhriddinga? Rahmatni qo'yamizmi, xudo xolasa? Sog' salomat, Allohga omonat, yaxshi yetib olasizlar, akalar. Hammaga xayr, oq yo'l, qora asfalt. Sog' salomat bo'linglar. Ekranda nomer qoldiramiz, bemalol telefon qilishinglar mumkin. Sog' salomat, Allohga omonat, hammaga xayr.